Assalomu alaykum azizlar, barchangizga sog'lik salomatlik, kuningiz xayrli bo'lsin deya sizlar bilan yana kamina xudoy berdi. Azizlar, bugun Qo'qon avtomashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib videorolik tayyorlaymiz. Qo'ldan kelgancha ikki qism tayyorladik. Birinchi qismda Damas 1, Damas 2lar, ikkinchi qismda xohlasa Nexia 1, Nexia 2lar. Barchasidan arzonlaridan qimmatlaridan sizlar e'tiborlaringizga hozir havola etamiz. Ko'rib boraverasizlar azizlar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, pastda kommentariyada qoldiring va keyingi videoroliklarda kimni qiziqtirgan savollari, kimni qiziqtirgan mashinalari bo'lsa, barchasidan yozib qo'ysanglar, keyingi videoroliklarda tayyorlab o'tamiz. Va e'tiborlaringizga yana bitta narsani havola etmoqchiman. Şu bugün sizlarga ovqatlar pişirish jarayonlari ham bo'lyapti. Bularni ham barchasini ko'rsatib o'tamiz. Yoqsa bitta like bosib qo'yinglar. Kanalga hali obuna bo'lgan bo'lsangiz, pastda o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalimizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videorolarda doimiy kuzatishga muvaffaq bo'lasiz. Ko'p kuttirmaymiz, videoroligimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Hayli bo'lsa azizlar, Nexia 2, Nexia 1larni ko'rib olasizlar. Yili 2003-da ishlab chiqarilgan ekan. Kraska toza ha buni? Kapotda bor. Kapotda bor. Boshqa joyda yo'q. Sitr o'ziniki. Sitr o'ziniki. Balonlar bir qator yangilaydigan holatda kraska kapot tozda bor. Bo'lsa lyuks salon, sinerji hol, linoleum polvilar qilingan, bar qo'yilgan, magnitofon. Xo'p. 275 000 km yo'l bosgan avtomashina. Orqa tomonlari holati yaxshi. Oldi ochildi. Ortdan bu yerda ochildi. Hoppa. Kapotda nimamiz bor? Sonstramlar, motor, gidravlik, gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlar qo'yilgan, bes konditsioner, berkasi 2003. Hop. Choklari Sliter radnoy o'ziniki ekan. Tomoshani tomonini to'liq ko'rishingiz mumkin. Holati yaxshi. Orqasini bitta ochakchi, oz ochuvdi. Sezanni ol, keyin berasiz. Kuzak sezan. Oh, ich og'rib ketdi. Ha, endi kirasiyam o'rnashadi. Temir metan. Davgat balon kulich zapaska bor. U yomatini. Ova. Ya 2003 yil mashinada. Kalta palta yo'q. 2003 ham yaxshi qaralgan ekan-a. Xo'p, narx qancha buni? 4700. Bu yerda nima bu buni? Shu mana shu chiziq to'yda chizib ketgan. Nargit oldiga ham chizib ketganda oldini yo'q qildik shuning uchun. Sepib yo'q qildik. Arqa turibdi shundaycha. Xuddi shunaqa edi oldi. Ha, oldi ham xuddi shunaqa edi. Shuncha mixta chizgan shakllar, yaramaslar, ha? Temir qadrini bilmaganlar shunaqa qilibdi. Shunaqa. 4700 dedizmi? Ha, kecha tushib beramiz. Tushib beramiz. Bankam qilib beraveramiz. Brekkoyga 1-2000 puli bor bersa, qolgan kelishib olamiz. Brekkoydan keyin berishgan beraveramiz. Bo'ldi. 2 yilga bankam qilib beraveramiz. Xo'p, bu ham sotiladi biz. Bu ham sotiladi, u ham sotiladi. Bu yili nechchi? Bu 2010, Sonstramlor bu ham. Bu 2010. Berka mana 2010. Akkumulyator prostoy ekan, ha? Ha, prostoy. Prostoy, gidravlik, nima? Sonstramlor motor. Akkumulyatorlar holati yaxshi de, balon zo'r. Qo'yilgan xadovoy zo'rmi? Zo'r. Bo'ldi, xadovoy zo'r. Salonni ko'rsatib o'tsak, prostoy salon, sidinchi hol, linoleum, magnitofon radnoy, yurgani qancha ekanini buni. 232 000 yo'l bosibdi avtomashina. Och, bosib yuboring-chi aka. Ochilmadimi? Ochildi. Hoppa. Shu Nexia shunaqa kasali bor-a qanday? Endi shu bagaj uncha-uncha nima qilib turam. Tiniq holati. Arqasi umuman zapaska. Bo'limi zapaska. Ha, yaxshi. Damkrat yo'q, balon kulichi bor ekan. Beramiz damkrat deydi. Temir metan. Uyda qolib ketibdi-da. Uyda qolib ketibdi. Bo'ldi. Orqalab bo'y tonirovka. Bakoy mana o'ynachasi ham tonirovka. Bu ikki soynalar qo'yilgan ko'k o'ynam buni. Ikki soynalar. Prosto emas. Zo'r. Chiroyli turibdi, bilinib turibdi. Almashtirib chiroyli qo'yilgan ekan. Narsalar qo'yilgan, balon, o'ynaylash nimasi. Xo'p, buni narxi qancha? Buni 57 deyapmiz, uncha tushib beramiz-da. 57 dan chekami bor.
Bu yam şey var ya dedim ki Allah'a. Ben 3000'inci yarım bin pulu var ya. Geçiyor mu? Ben bir oranız, break yedi. Break yedi, kombol abi. Martir gelip geliş oranız mı? Geliş oranız mı? Bana kama şeye geç, geliş oranız. Eksi abi, kobalt mı demez mi farkı? Farkı yok, devo yaşlarını gel olsun ha, daha olur. Hop. Azizler, koru bottiler, gelası. Şimdi nargisini kosatardık, biz solasını kılı yaptık ya. Berek yasını desin, solası yürüp geçsin ilahin. Numarımıza etip koyu gelin de. 99'lik. 473. 69-90. Telegramlar var. İşte madem odana bağlanın orada. Hobb oladı. Akalarga bağlanın orası, makul kesin. Nexia 1, halasalan Nexia 2. Şimdi nargisini kosatışı imkanı var. Nasıl odası buraya yaptık. Bazar arzıysan ne ki? Aizler, bana Nexia 2, Nexia 1'la katar duyurumuz. Koru bari yapsalar. Koldan gelince yine Nexia 1'ın eksiklerinden kosatı var oramız. 2008'de işlep çıkarılırken oh Nexia 1 avtomaşinamız. Kraskaları taze de bu uçtu. Bitti bana şeyde kırmayın ben de işte. Şunda oluyor ki turup dik ya. Avtomaşina toluğuyla geçe bir katar aynı alıp kosatı butamız. Hollatları. Koluna gelince orta bir aramız. Balonla hollatı zor. Yani koyup size gel balonda. Yani koyulgen. Yani koyulgen. 2008'de işler çıkarılgen. Hop. Sound stramlör. Lüks kondisyoner. Hidravlika haması gazı var. Deko akümülatörle koyulgen. Çekleri cahide turp da o da halese. Zor. Hakla gen ustası kosa torada. Mamması yok. Buldu gap yok. Mecikarı var mı? Mecikarı var ha. Gaz o'rnatilgan dedik, salonda bir qator ko'rsatib o'tsak. Salonimizda lüks salon, sidini chexol, linolyum yo'q, korik poliklar tashab qo'yilgan, magnitofonlar qo'yilgan, yurgani 235 ming avtomashina yo'l bosibdi. Orqa bagajlik ochildi. Yonga pardalar qo'yilgan, to'liq sidini chexollar qilingan va kolonkalargacha qo'yib qo'yishibdi. Chiroyli avtomashina. Ya, yopil. Hop, temir metan, zapaska joyida. Ya'ni tamkrat balon kuluch, gullagan joylari, bo'limini. Hop, shumka qilingan ekan kapot, to'liq shumka ham bo'lsa kerak avtomashina. To'liq shumka ekan-a? Qoyil. To'liq shumka. Hadoylarda muammo yo'q. Yo'q. Zor ha, motorda moy ishlar? Yo'q, hech qanday yo'q. Hech qanday transport yo'q ekan. Chiqimi nima ekan? O'zingiz aytingchi, shu holatda yuribsiz, mana yuribsiz, chiqimini aytasiz. Chiqimi yo'q, nima endi? Umuman yo'q. Gazni qo'yib minaveradi, benzin gazni qo'yib. Qarochi, mashina faqat minish uchun ekan-da bu, ha? Qolgan odam ham pichoq 1 yil rasvot qilmay minadi. Men mana minaveraman, javob. Javob. Endi narxini aytaymi buni, yaqinlashtirib aytingchi. 5600 ne çiğ otu veren? Otu veren. Variant kim yuramız mı? Variant yok. Fakat nakken mi? Fakat nakken. Geçti bir amız. Dokument tamam mı yok? Dokument tamam mı yok? Şu numara gene bir lira. Bir lira diyemana. Hop bolada. Kayırdamız? Yepan, ete. Uzbekistan'da. Uzbekistan'da, yani Yepan'da. Bolla alakalı numara et koysak. 90 neçilik? 90'lik. 90'lik. 308. 48-20. Hop bo'ladi. Telegramlar bor. Telegram bor, Imo bor. Imo bor. Bo'ldi. Aloqaga chiqaramiz ijtimoiy tarmoqlarda ham akalarimiz foydalanishar ekan. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, unisidan yoki qo'ng'iroq qilib, bunisidan bog'lanib o'tavorasizlar. Davom etamiz azizlar, yana bitta Nexia 2 avtomashinasi yil 2009'da ishlab chiqarilgan. Oq rangda kraskalari bor. Faqat kraska old tomonida kapot, krilo bitta mana shu eshikda. Raskası bordi bu uçuyor. İçige udar otmagan mı? Udar otmagan ha içige. Balolla kolati yakşigen. Hadoy kanaka. Hadoylarda mama yok. Hop motoru kursat koyduğum bu sek. Brolt motor. Birkası bana 9, 2, 9 akümülatörler. Hidravlika, 5 kondisyoner. Gaz olmatılgen. Brolt motor. Equalizer kanaka bo'ladi. Bilmaganlar uchun mana shu equalizer bo'ladi. Broltida mana shu yerda turadi, sound stramlörda va to'rtida turadi. Equalizer Nexia'da ham bormi degan narsa savollar ko'p bo'ldi. Shularga ko'rsatdik mana. Xo'p, eshikda kraska bor deydi. Xo'p, lüksmi bu?
Lüks salon. Kanı bu kadar. Çıkı çıkı etip de. Çıkı çürü var mı? Hop. Sizin içi kolu. Linoli mi? Maytofonu yem. Kopaşıp ettim mi maytofonu? 202 bin yolu basken. Ya arka açık ayken. Arka bagajını yol açık ayken. Kostatı otsak. Hop. Metana temir. Bulagan joyları şu yerde de var ayken. Hop. Mana bloger balla. Holati bu tomonidan ko'rsatdik. Narxi qancha edi? 4.5 kami bor. Variant ham kelib so'ramizmi? Variant kelmaydi. Faqat narxi kami. Bundan kamiga berilarmi? Xudo xolasa kamaytirib, chiroyli qilib. Endi aytishamiz, 4.5 aytilish narxi. So'rayotsizlar azizlar, kamini o'zlaringdan kami. Xo'p, aloqa nomerlari necha endi? Telefon raqamimiz. 99 070 00 01 43 43 43 43 43. Sağ olsun lan rozalısın. Hop, azizlar, devam etamiz yana bitta Nexia avtomashinasi. Hop, avtomashina bozoridan. Hop, yil 2010 dedik, ha? 2010 balonlar holati yaxshi holatda, chiroyli holatda. Hadoy qanaqa? Ozgina ishi bor, kami bor. Ha, o'zingiz ko'rsatib qo'yaverasiz, lyuks salon ekan. Sizningcha qo'llar, linoleum hammasi qilingan, magnitofon bar o'rnatilgan. Yurgani qancha? Hoppa. 276 000 km yo'l bosgan, gaz o'rnatilgan ekan, ha? Orqa oldini ochdikmi? Ochdik. Ochvaraymi? Oldi ochilmadimi? Oldini ochdim lekin. Hoppa. Temir metan, ustalik, zapaskamiz joyida. Damkrat balon kulu chiqadi buni. Ha, uyda qolib ketdi. Shunda nimalar qo'yib chiqdi. Bo'ldi. Xo'j joyi qo'yib qo'yamiz, ha, sotib turganda. Xo'p, yopil. Yopil shekilli. Xo'p. Balon holati yaxshi, kraska etta-betta petnochalari bor deb o'tishyapti. Yili 2010 ekan. Hop, motorimiz Sonstramlur gidravlika, bez konditsioner, gazini ko'rdinglar, gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlar qo'yilgan. Derkasi 2010. Sulitrlar o'ziniki, radnoy choklari. Choklari yaxshi holatda. Udar bo'lmagan-a, aka mashinaga? Yo'q. Bo'lmadi-a? Motorda moy ishlar, rasvodlar. Shu yoq bo'lib qolgani, ich nima kamaygan, yo'q. Yo'q kamaymayapti lekin. Prokletka, galopka prokletkasini almashtirib qo'yish kerak ekan. Mo'ljalimda. 4800. Xo'p, narxi 4800 deyapti. O, arzon-ku. Bundan kamiga tushib beramiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Azizlar, bozorda bunaqangi mashina, bunaqangi narxda jichib kamroq olgan bugun. Menimcha bugun eng arzon mashina shu deb o'ylayman. Hozircha yana top undan arzonroq chiqib qolsa, uni ham ko'rsatamiz. 4800 kelishda beraveramiz. Kami bor. Variantga ham yuramizmi? Faqat narxga. Faqat narxga beramiz. Bo'ldi. Dokumentlar nomerlarga generalni beriladi. Faqat o'tkazib olasiz. Nimada? Bizim generalni qo'yganmiz, endi beramiz yo'q. Ha, siz generalingizdasiz. Ha, chiqib ketsa o'tkazib yuboraveramiz. Lekin prostoq qilib beriladi. Lekin prostoq qilib beriladi. Xo'p. Dokumentlarda muammo yo'q. O'z generalda xolos o'tkazib oladi, xolosa prosedurangiz berilaveradi. Xo'p bo'ladi. Aloqa nomerlarimiz necha? 90 307 02 71. Bo'ldi. Telegram, WhatsApplar bor-a? Qo'ng'iroq qilaveradi, xolosa unisidan, xolosa bunisidan deydi. Xo'p, salonlar ko'rsatib o'tdik. Ma'lum bo'lsa, ataroga bog'lanib ko'raverasizlar. Narxi 4800 dan kelishda berilaveradi ekan. 5 yil ekan.